Aka yili necha buni? 96. Yurgani? Yurgani bilmayman ama. Tekoda doğru so'rashmasin. Bo'ldi. Xo'p. Endi so'rab qo'yapsiz-da. Xo'p. Doholasi yurishtirishi yaxshi aka. Yurishlari zo'r, motor asoti yo'q aka. Adavoylari yaxshi. Narxini necha pul qilib berasiz aka? Bo'laydi yo'ni. 1.5 ming baho aytibman, kami bor. Ha, 1.5 mingdan ham tushib beradi. Tushib beramiz. Bu haqiqiy hamyonbob, ro'zg'orbob mashina. Albatta. Bitta gaz, benzin quyishadigan bo'lsa, eslardan chiqib qoladi, anchagina yurishaveradi. Xo'p. Yurishi zo'r. Salonlarni ko'rsating. O'zingizning nomingizdami? Yo'q, yo'q, Tricheli. Tricheli. Xo'p, Spark Roll'la qo'yib qo'yibsiz aka. Spark Roll. Aha, juda ham zo'r. Tesedina. Zapaska bormi yo'qmi? Zapaskasi yo'q. Yo'q, ha? Ha, nomeringizni aytayotgan aka? 91 li. Hop. 111 37 37. Yana bor mashinalar yoshimi hozircha? Qo'yolmay mana buni. Ha, bunisi qanaqa? 96 kareski. Aha. Va, tayyor holatda minishga tayyor. Mashina o'ta tiniq ekan aka. Zo'r. Tiniq. Ha, sepilgan. Sepilgan. Chotka qilib qo'yishibdi. Tulab olgan, chun sepilgan, butun mashina, kaltagi yo'q. Mana. Necha pul qilib berasiz buni? Buni 2800 baho aytyapti. 2800 baho aytilyapti, tushib beriladi. Nomeringizni aytoting. Xo'p. 91 li 111 37 37. Chiroyli qilib beriladi. Nomiga xudo xolasa o'tadi, beyatkaz aka. Davennis nomiga bo'laveradi. Bo'ldi. Bo'lsa navbatdagi mashinamiz juda ham tiniq holatda, mana ko'tarib ham qo'yishdi. Aka, yili necha? 2000-yil. Kraska toza. Toza kraskasi. 418 ming yurgan. Aha. Narxchi? 3800 dan tushib beriladi. 3800 dan tushib beriladi. Ha, ichlari ham. Oh. Chexollari ham juda ham chiroyli holatda. Hop, aka, qatta mashinasi? Shaharniki. Magnitofonlari ham ishlarganmi? Magnitofonlari ham ishlaydi hozir. Aha. Bo'ladigan necha pul qilib berasiz? Ko'rsa, yoqsa gaplashaveramiz ustida. Gaplashaveradi. Zapaskalari bormi aka? Zapaskalari bo'lishi kerak shu arqada. Bitta ko'ringlar aka. Kalit olib ochaveraing. Bo'ldi. Kalitni olib, hozir ochib ko'rsatamiz mana ichki holatlari. Sizning kalamingizga ishonch bormi? Juda ham chiroyli holatda. 3800 ming shu. Mana. Zapaskalari ham bor ekan mana do'stlar. Nomeringizni aytsangiz aka? 77 li. Aha. 074. Aha. 8001. O'zingiz nomingiz aka, xudo xolasa. O'zimiz nomimizda. Xudo xolasa chiroyli qilib o'tkazib beradi. Dokumentlardan muammo yo'q. Assalomu alaykum, Ravshan TV kanalining qadrli obunachilar. Do'stlar, bugun biz mashina bozoriga chiqdik. Farg'ona Vadil mashina bozorida narxlar juda ham hamyonbob bo'lyapti va eng asosiysi, bugun sizlarga Tico narxlarini bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Ormay aka, charchamayapsizmi? Yili necha aka? 2000 aka. 2000. Juda ham zo'r. Balonlari yaxshi ekan, ichlari xudo xolasa, behijolat. O'zingiz mashinangizmi aka? Nomi o'zingizda? Ha. Mana, xudo xolasa salonlari ham juda ham chiroyli holatda. Chexollarni kiygizib qo'yishdi, ballari ham bor ekan. Xo'p. Aka, necha pul qilib berasiz buni? 3800 dan tushib beramiz, aka. Yana tushasizmi? Qancha tushib berasiz aka? 1-200 dollar tushib beraveramiz. Kami bo'lsa bo'lib berishga ham qilib beraverasizmi yo naqd bo'lishi kerak? Yo'q, naqd. Naqd bo'lsa yaxshi. Qatta mashinasi? Shu o'zimizniki aka. Fahrona. Yazovonning mashinasi. Yazovonning mashinasi. Chiroyli qilib berilaveradi. Ha. Xudo xolasa. Nomeringizni aytayotgan aka. 90 li. Aha. 633. Hop. 3586. Orqalarini ham bitta ochib beraylik aka. Bitta ko'raylik. Ha. Tikoyimiz juda ham chiroyli holatda. 2000 aka. Buni qarang. 3800 dan tushib beramiz deb. Mana orqa holatlar. Radno. Ha. Zo'r aka. Nomeringizni qoldirdik, telefon qilsa chiroyli qilib berasiz. Hop, endi keyingi mashinamiz. Ormay aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sarsamayapsizmi aka? Hop, yili necha aka? 2003. Aha. Hop, balonlari yaxshi ekan-da, xudo xolasa. Balonlar yaxshi. Hop, necha pul qilib berasiz aka? 3800 dan tushib beramiz aka. Tushib beriladi. Yurishi yaxshi ha, kim xudo xolasa. Tekshirib ko'raveramiz hamma joyida. Rasxodlari xudo. O'zingiz nomingizdami aka? Ha, o'zimiz nomim. Mana. Ichki salonlari. Orqani ham bitta ochaylik aka, iloji bo'lsa. Hozir aka, pul qilib bo'lsa. Bemalol. Mana mashinamiz ko'rinishi. Tikoda ham ishqbozlari zo'r. Ko'pchilik yoqadi Tiko, kam chiqim. Mana, zapaskalari ham bor ekan aka. Bor, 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 hamma bor. Aha. Xo'p, aka, nomeringizni aytib o'tsangiz. 99. 99 866. Aha. 814. Qatta mashinasi? Vadilda mashinasi. Vadilda mashinasi. Telefon qilishaveradi aka. Xo'p. Chiroyli qilib beriladi. Aha.
İmkon qadar sizlarga har xil narxda mashinalar chiqaryapman. Hamyon bopidan ham, puli balanddan ham, tanaqidan ham. Hop, aka yili 2003. Aha. Metan o'rnatilgan? Propan, propan o'rnatilgan. Taki metanli. Hop, qancha yuradi 1 kilometrda? 500-550 yura. Hop, necha pul bilan to'ladi u? Pulini bilmayman to'g'risini. Xullas, vaqti bepul, to'g'rimi? Kilometri ancha esdan chiqib olasizlar. Balonlar yangi, tonni shumka mashina. Shumka bo'lgan, voh, mana. Ichida hamma narsasi qoladimi? Ha, shunda pultigacha bor, voda, pultlargacha bor. Mikrofonlar ham ishlar ekan, mana. Pult ham yo'qi bor, pultlargacha bor. Zapaska bormiyom? Gaz baloni bormi? Ha, gaz baloni bor. Tomlargacha ashibga qilingan, yo'q. Ham zo'r mana. Xo'p. Necha pul qilib berasiz aka? 3700 deyapmiz, kam bor. Necha pul? 3700. 3700 kami bor. Mana. Propan, propan. Bir atgaz. Zapravkalar o'chirib bo'lsa ham, o'chirib turmaysiz mana. Bitta to'ldirsangiz, anchagina yuraverasiz. Oilaviy o'zingiz ishlaydigan bo'ladigan bo'lsa. Balonlari ham yaxshi holatda ekan. Yangi balon. Kalpaklari ham bor ekan-a? Yangi balonigacha yangi. Nomeringizni aytib o'taylik aka. 90li. Aha. 300. Aha. 45 44. Bo'ldi aka. Xudo xolasa kelishtirib qilib berasiz aka. Bo'ldi. Yangi ideal holatda tiko so'ragan kukalarimiz uchun bitta ikkita bor ekan. Xo'p, aka yili nechchi? Yili 99. Aha. Gazga ruxsatlari bilan. Gazlari ruxsatlari bor. Metana? Propanga. Propanga. Xo'p. Balonlar yaxshi holatda ekan. Nech pul qilib berasiz aka? Bo'ladi yo'q. 3000 baho aytilyapti. Shunga kelishaveramiz. Kalpaklari ham bor ekan mana. Dokumentlar behijolat aka. Behijolat. Mana ichki saloni ham juda ham chiroyli holatda. Eng asosiysi ro'zg'or bob. Mazza qilib minasiz. Bitta zapravka qilib olsalaringiz bo'ladi. Chetda bor. Tekshirib olishaveradi. Ustalarga ko'rsatib, minib ko'rib, juda ham chiroyli holatda. Xo'p, nech pul qilib berasiz aka? Pulini 3000 dan o'tib beramiz. O'tib beriladi. Yana kelishadigan bor. Kelishadigan xonasi bor. Bor, narigizchi. Yusqoj akamdan. Xo'p, nari akamizdan aka. Xo'p. Qatirib qo'ysak, yili necha aka? Buna aka yili 2003. Xo'p. Propanlari bor, propanlari bor. Propan nechtali? Propan 35 tali qoldi. Bitta zapravkamdan nechta yuribdi? Qancha yuribdi? Xudo xolasa 500-550 yuraveradi. Nech pul bilan to'ladi? Hali xo'jalikka quyilgan xongaz balonda o'sha 100 ming, 120 ming shunaqa bilan to'ladi. Shu bilan anchagina yurishaveradi. 500 km 550 esdan chiqib bo'ladi. Aka, xudo xolasa bo'ladigan necha pul qilib berasiz? Oladigan naqd puli bo'lsa. Bo'ladigan xoni, xudo xolasa endi kelishamiz, 3800 dan tushib beramiz, deyapmiz. Tushib beriladi. Tushib beriladi. Aha. Kerasga foiz hisobini oladigan bo'lsiz, 15. Mana, mana to'xtab turing. Ochingda. Mana. Mana metlari. Fechar. Tekshirib tura olasiz ustalar. Ha, behijolat, xudo xolasa. Endi 20 yil o'yapti bu, nimasini tekshirtiradi? Bor. Endi asosiy olib mazza qilib minishadi. Agar nomeringizni aytib qo'ysangiz, 91li. Aha. 653 4009. Xo'p, xudo xolasa mashina sohasi bo'yicha ishlarni bitirib berasiz. Tikyoda behijolat, LBP. Har xil assortiment bor. Bor, bor, xudo xolasa. LBP 24 soat aloqaga chiqaveradi.